Lekin hurmatli guruhdoshlar, hozir mana amerikalik o'zbeklarimiz tomonidan shu tashabbus bilan chiqishib, sharoiti og'ir, mana sog'lom turmush guruhiga, doktor epilepsiya guruhiga sharoiti og'ir bemorlarni qo'llash va ularga ketadigan dori-darmonlarga yordam berish maqsadida ehson qilishibdi. Biz bunaqa narsani birinchi marta duch kelishimiz uchun shu pullarni olayotganimizni videoga syomka qilyapmiz va guruhga qo'yamiz va shu guruhda mana keyingi oy ichida bir 10 dan ortiq bemor bizdan yordam so'ragandi. Yotog'ini biz bepul qilib beramiz, dori-darmonlarini shu pulga olinadi, lekin o'sha qaysi bemorligini shu o'zingizlar belgilasanglar, birinchi martda shu bemor kelib yotsa bo'laveradi. Shuni guruhga qo'yamiz, lekin ihsonni o'sha savobi haqiqiy hammaga shu ishtirok etayotgan odamlarga tegishi uchun haqiqiy shu muhtoj odam bo'lsagina shunga yordam beriladi. Endi hozir mana payti kelib qolganda aytaman, o'tgan yili bir toshkentlik akaxonimiz shu qizim yaxshi bo'lib ketdi deb 7 ta bemorimizga pul to'lab bergandi. Undan beri bunaqa bir ihsonga duch kelmagandik. Bu ikkinchi ihson bo'ldi, shuning uchun syomka qilib qo'yapman. Mana hozir bizni hamshira qizimiz nima sanab sanday oq qog'oz ustiga qo'yib, 1, 2, 3, 4, 5 Alloh qo'llasin, duo qilib qo'yamiz siz ham ovora qilganimiz uchun. Bizni so'kmaysiz, bugunlar telegramga qo'yib qo'yamiz. Rahmat katta menga kelganingizga. Alloh hammaga shifo bersin. Sizni yuzingizni ko'rsatmadim, lekin man Najiraxonni ko'rsatib qo'ydim. Mana pul, mana bir yana nima kim jo'natganligini baribir bilib qo'yaylik endi degan bir fikrda bir murojaat qildik biz. Shuning uchun kimlar jo'natdi bu pulni bizga? Buni shu musofirlar nomidan Amerikadagi musofirlar akalarimiz Abdurahmon, Abdumajid aka, Abduzoid akalar nomidan. Abdurahmon, Abdumajid aka, Abduzoid aka. Abduzoid akalar jo'natdi. Chunki duo qilayotganda baribir o'sha insonlarni nima qilib duo qilib qo'yamiz biz. Endi bilmayman, yo men eskichadan anaqadancha bilimim yo'q, lekin baribir manzilli bo'lishi kerak deb o'ylayman. Alloh qo'llasin, endi kimga bu qaysi bemorga sarflanayotganini ham demak Naziraxonni mana biz tanladik. Naziraxon yaxshi meni sekretarim, shu telegramga shuni отчетini beradi. Hozir moncha oldim, moncha nima qildim deb rasmiylashtirib qo'yinglar. Men ham qo'rqaman, chunki buni birinchi marotaba shunaqa holatga duch kelishim. 100, 200, 300, 400, 500 dollar. Oldim deb siz qo'l qo'yib qo'yasiz. Akangiz nima, nari akalarni nomini yozib qo'yadi, bo'ptimi? Alloh qo'llasin, ishlarga rivoj. Rahmat. Xo'p, sizdan xursandman. Xo'p, rahmat katta, xayr. Xo'p. Hozir mana bizga Amerikadan kelgan dollar bor edi, mana bilasizlar. Shu dollarni muhtoj insonlardan biriga beryapmiz. Shu mana shu bemorimiz davolanishiga, dori-darmoniga ozgina shu muhtojlik bor edi, shuning uchun shu muhtojlikka dori-darmoniga yordam berish uchun Amerikadan kelgan o'sha siz kimdan kelganligini pulda ayting o'zingiz mana olayotgan. Assalomu alaykum, hurmatli. Bizlar shu qiynalib qolganimiz uchun Abdurahmon, Abdurashid aka, Abduzohid akalardan Amerikada yashayotgan musofirlarimizdan kelgan puldan bizga ham yordam berishdi. Judayam rahmat ularga, ilohim yuzlari yorug' bo'lsin hammani, doktorimizni ham bizlarni ham yuzimiz yorug' bo'lsin. Qilgan ehsonlari Alloh yo'lida bo'lsin. Doim sog'-salomat bo'lishsin. Rahmat kattakon hammalariga. Sizlarga ham Alloh shifo bersin. Mana Naziraxon, Naziraxonni olib qo'ydim. Mana demak pulni berdi. Bemorimizni nimasini ko'rsatmadik. Rahmat katta, menga kiringlar. Allohim qo'llasin. 400 dollar pul qoldi. Ular birinchi martdan kimga yordam berish kerakligi to'g'risida nima beringlar deb aytgandim. Nima o'sha kandidaturalar bo'lsa aytinglar deb mana birinchisini berdik. Yana boshqa bir kandidaturalar bo'lsa aytinglar. Allohim shifo bersin. Mana qizchamizga demak qilinayotgan shifosi demak natijali bo'lsin. Amerikalik musofirdagi do'stlarimiz ham nima maqsadda ihson qilgan bo'lsa ihsonlari niyatiga
yetsin. Allohim qo'llasin. Bugun 2020-yil 25-fevral. Mana bemorimiz keldi. Shu bemorimizni ism familiyasi aytilmaydi. Sharoit og'irligi to'g'risida menga yozgandi. Bizi Amerikadan o'sha musofir do'stlarimiz sharoit og'irlari uchun bizga pul jo'natgan va bu pul bizi hamshira qizimiz Naziraxonda. Bu amerikalik musofir do'stlarimiz oti Abdulhamid aka, Abduzoid aka va Abdurahmon aka, to'g'rimi? Abdumajid, Abduzoid, Abdurahmon aka. Ha, Abdumajid. Abdumajid, Abduzoid, Abdurahmon aka. Abdurahmon akalarni, demak, bizga 500 dollar jo'natgan, 100 dollarini o'tgan kuni beruvdik. 100 dollarini mana shu ukamizga beryapmiz. Mana opa qachon kirib keldingiz? Men siz bolangiz bilanmidingiz? Yo'q, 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 yo'q. Meni ko'rgandingiz, men. Lekin men sizni ko'ryapman, hozir bolangiz bilan. Biz siz bilan tanishmasmizmi? Yo'q, tanishmasmiz. Tanishmasmiz. Keyin Telegramda siz meni ozgina yomonlab ham yozdingiz. Ha, to'g'risini endi. To'g'ri. Ha, lekin mana men sizga shu nima sharoit og'irligingizni bilib mana beryapman. Pulni bering. Rahmat. Mana pul beryapmiz. Allah kerakli dorilaringizni ishlatasiz. Tushundingiz? Biz ham yana o'zimiz imtiyoz qilib beramiz. Bundan tashqari. Chunki bolangiz sharoiti og'ir ekan. Endi mana bolangizni mana holatini olsam, xo'p, ancha ahvoli og'ir, ancha ahvoli og'ir. Lekin Xudo xolasa shuni davolaymiz. Xudo xolasa, rahmat. Bo'ptimi? Xudo xolasa davo. Anvar aka, mana bu meni o'g'lim 8 yoshda. 2 oylikdan boshlab shunaqa gidrash qariya. Iltimos bizga ham yordam bering. Shukronaga yordam berganingizni ko'rdik. Endi o'zbekchani o'zim gapirmayman-da. Qoraqalpoqcha so'ylang. Qoraqalpoqcha so'ylang. Biz ham o'rganamiz, davom. Anvar aka, sizga iltimos sizdi. Sizga necha marta yozdim, biroq sizga bormadi. Iltimos bizga yordam bering. O'zi yolg'iz balam mening. Endi yaxshi qilamiz. Shakkasini oling. Ol, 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 shakka. Shukronani ko'rib qattiq suyundim. Quvondim shukronani ko'rib. Xudo xolasa, Xudo sizga yetuvda yordam bersangiz, iltimos. Beradi. Yo'q. Alloh shifosini bersin, bo'g'il ko'rsin. Endi mana Shukrona qizimizga 100 dollar pul kelgan. Ha, nima? 500 dollar amerikalik kelinmayapti. 500 dollar Amerikadan musofirlarimiz atlarini ayting. Abdumajid aka, Abdumajid aka, Abdurahmon aka, Abduzoid aka. Abduzoid aka 500 dollar jo'natuvdi. Shundan 3 ta odamga berdik. Bittasini syomka qilganmiz, u ham gidrosefaliya, Qoraqalpog'istonlik. Uni ham mana Anvar aka hozir videosini ko'rsatadi. Bittasini yana bir qizimizga berdik, uni Telegramga qo'ydik. Va qolgan 200 dollarini bittasi Abdurahmonga yordam guruhiga, ikkinchisi Imronbekka yordam guruhiga beriladigan bo'ldi. Ular o'zlari kelganda va mana hozir 100 dollarni mana nima deydi, Dindoraxon, demak, nimani shukronani o'ziga beradi. Endi Endi quchoqlab qo'ying. Yo, endi rahmat, rahmat, rahmat. Yo, bo'lmaydi. Men qara, nima rahmat. Endi bu ehson qilgan musofir deb tog'alari duo qilib qo'yish kerak. Otlari kim edi? Abdurahmon aka. Abdurahmon aka. Abdumajid aka. Abduzoid aka. Abduzoid aka. Amerikalik o'zbek musofirlari. Bu pulni berganiga bir oycha bo'lib qoldi, 1-martgacha. Egalariga topshiraman dedi va video hisobotini beryapman. Xo'p, pulni men qabul qilganim yo'q. Hamshiramiz Naziraxon qabul qilib olgan. Mana Dindoraxonga berib yubordim, Dindoraxon. Demak, mana egalariga topshiryapti. O'zim qilaveraman duo. Ilohim, mana shunaqa ihson qilgan musofirdagi bir odamlarimiz bu o'zingizlarning ihsoninglar bilan bizni xalqimizni birlashtiryapsizlar. Ko'pchilik aytadi, shunaqa bir tilamchi bo'lib ketdi. Yo'q, bu tilamchilik emas. Boshqa birovni dardiga bir qo'lingizdan kelgancha yordam berish, yangichasiga ham, avvon yo'lda ham, bu juda ham katta savob. Bu xalqni birlashtirish. Ikkinchisi, mana shu imkoniyatlar, mana bu qiz dorilarni olib oladi. Biz mana yotog'ini bepul qilib berdik, to'g'rimi? Lekin mana dori-darmonlariga ketadigan nimasiga
xashlaydi deb biz ham yana shu pulni shu Shukronaxon qizimga beryapman. Ilohim shu musofirdagi barcha insonlar nima yaxshi niyat qilgan bo'lsa niyatlariga erishsin. Inson qanday fikrlasa, qanday orzu qilsa shunday hayot kechiradi. Hayotlarida fikrlaridan adashmasin. Yomon odamlardan nari yursin, yaxshi odamlarga yondashsin. Nima yaxshi niyat qilgan bo'lsa niyatlariga erishsin. Allohim mana shu bemorlarimizni hammasiga shifo beraversin. Allohim musofirdagi do'stlarimizni, ihson beruvchi do'stlarimizni, ihson qabul qiluvchi insonlarni ham o'zi qo'llasin. Allohdan so'raymiz. Rahmat, rahmat. Sog'ligingizni mustahkamlamoqchi bo'lsangiz, Sog'lom turmush klinikasiga marhamat qiling. Maskanda tibbiyot fanlari nomzodi Shukrullo Jalilov boshchiligidagi 10 dan ortiq malakali shifokorlar guruhi quyidagi kasalliklarni davolaydi. Epilepsiya kasalligi, talvasaning qiyin davolanadigan turlariga mutaxassis maslahati, umurtqa osteoxondrozlari va churasidagi og'riqli sindromlar, bosh og'riqlarining barcha turlari, revmatizm va boshqa suyak bo'g'im kasalliklari, yurak-qon tomir xastaliklari, ovqat hazm qilish tizimi kasalliklari, jigar o't yo'llari xastaliklari, psixoterapevt xizmati, yurak siqilishini davolash, shifoxonada spirtli ichimliklarga rujuq qo'ygan insonlarga spirtli ichimliklarga nisbatan turg'un, jirkanch munosabat shakllantirish imkoniyatlari ham mavjud. Tashxisi tasdiqlanmagan noaniq kasalliklar Sog'lom turmush klinikasidagi zamonaviy magnitli rezonans tomografiya va multispiral kompyuter tekshiruvlari, ultratovush tekshiruvlari, elektroensefalografiya, raqamli rentgen va laboratoriya tahlillari yordamida kasallik aniqlanadi. Davolanish uchun ushbu shifoxonadan tashqari viloyatimizdagi va respublikamizdagi ilmiy markazlarning malakali mutaxassislariga yo'naltiriladi. Я Александр, приехал из Омска, болею эпилепсией. У себя лечился, не было эффекта. Полгода назад приехал в Узбекистан и сразу почувствовал эффект. Қазақстан елді мекенінен келіп отырмыз. Epilepsiya kasalligi tufayli o'g'limni Sog'lom turmush klinikasiga olib keldim. Hozirda o'g'lim o'zini yaxshi his qilyapti. Shifokorlarga rahmat. Maskanda ambulator va statsionar yo'nalishlarda davo topasiz. Shifoxonada fizioterapiya xizmatlari, massaj, parafin, elektr tokli tibbiy uskunalar yordamida davolash ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Manzil Andijon shahri Bo'ston dahasi 3-g'ishxona bekati. Telefonlar 780 50 97 419 73 00 414 78 8. Sog'lom turmush klinikasi sizga sog'lik tilaydi.